Endi shahar hajmi mavzusi bilan tanishamiz. Shahar hajmini topamiz. Shaharni qanday qilib hosil qilamiz? Yarim doira olamizda, yarim doira. Uni mana x o'qi atrofida aylantirishdan biz shaharni hosil qilishimiz mumkin. Rasmda shahar tasvirlangan. Shaharning radiusi r ga teng. Shaharning markazi OX o'qida joylashgan. Absissasi markazining absissasi r ga teng. Mana nuqta ko'rsatilgan. Shaharning markazi. Mana shaharni turli tomondan ko'rishimiz mumkin. Shaharni biz aylanish jismi deb qarashimiz mumkin. Demak, shaharni ham aylantirish jismi sifatida qarashimiz mumkin. Xo'p, buning uchun biz shaharning hajmini topish uchun dastlab mana bu yarim aylananing tenglamasini yozamiz. Bu aylana tenglamasi qanday yoziladi? Masalan, markazi A B nuqtada bo'lgan va radiusi R ga teng bo'lgan aylananing radiusi, xo'p, men katta R bilan belgilab qo'yaylik. Ahamiyati yo'q buni. Mana bu aylananing tenglamasi qanday yoziladi? Shuni esga olib o'tamiz. X minus A ning kvadrati plus Y minus B ning kvadrati teng R kvadrat mana bu formula bilan beriladi. Bu yerda A B doiraning markazi, aylananing markazi A X minus A kvadrat Y minus B kvadrat teng radiusning kvadrati. Mana bu formula bilan topiladi. Endi biz mana bu aylananing tenglamasini yozamiz. Mana shu formuladan foydalanamiz. Aylananing markazi bizda qayerda? Bizda mana bu aylananing radiusi r ga teng. Ya'ni mana bu markaz r no nuqtada. Mana bu nuqtada ekan. Demak, x minus birinchi koordinatasi absissasi r kvadrat qo'shuv y minus 0 ning kvadrati teng radiusi r ga teng. R kvadrati. Demak, biz qarayotgan mana bu yarim aylana mana bu tenglamasi mana bunday bo'lar ekan. Hozir buni yana ham aniqlashtiramiz. X minus R kvadratini o'ng tomonga o'tkazaylik. Mana bu ifoda Y kvadratga teng. R kvadrat minus X minus R ning kvadrati. Hop, soddalashtiramiz buni. Y kvadrat teng. R kvadrat minus qavsni ochamiz. X kvadrat minus 2XR qo'shuv R kvadrat. Bu soddalashtiramiz. Bu holda Y teng bu Y kvadrat teng bo'ladi. 2XR minus X kvadrat. Endi Y ni topish uchun bundan ildiz chiqaramiz. Xo'p, bu yerda plus yoki minus bilan olishimiz mumkin. Agar yuqori aylanani oladigan bo'lsak, u holda plus bilan olamiz. Agar quyi aylanani olishimiz kerak bo'lsa, u holda biz minus bilan olardik. Xo'p, demak, hozir bu yerda biz plus bilan olamiz. Shunday qilib mana bu aylana mana bu funksiyaning grafiki ekan. Bu yerda x 0 bilan 2r orasida, 0 dan 2r gacha. Va mana bu kesmani uzunligi 2r ga teng. Xo'p, mana buni o'chirib qo'yamiz. X o'qidagi r nuqta. R ga mos keluvchi nuqta. Bu sharni hosil qilish uchun y teng ildiz ostida rx minus x kvadrat. Ya'ni mana bu funksiyani grafigini, uni grafigi mana bu yarim aylanadan iborat, radiusi r ga teng bo'lgan, markazi mana bu nuqtada bo'lgan. Uni OX o'q atrofida aylantiramiz. Natijada shahar hosil bo'ladi. Mana shaharni biz turli tomonlardan ko'rishimiz mumkin. Mana shu yarim aylanani OX o'qi atrofida aylantirishdan hosil bo'lyapti. Sharning radiusi R ga teng, katta R ga teng. Endi biz shaharning hajmini quyidagi formuladan foydalanib topamiz.
va teng pi ko'paytiruv integral 0 dan 2 yergacha f kvadrat x dx. Biz qaray aytgan holda fx mana bu funksiyaga teng. Fx o'rniga olib kelib qo'yib pi ko'paytiruv integral 0 dan 2 yergacha buni kvadrati 2xr minus r kvadrat dx. Mana bu integralni hosil qilamiz. Endi bu integralni hisoblaymiz. Teng pi ko'paytiruv 2xr ning integrali x kvadrat r minus r kvadratni bu yerda x kvadratning integrali x kub taqsim 3 0 dan 2 yergacha. X ni o'rniga 2 r qo'yib pi ko'paytiruv 2 r ning kvadrati 4 r kvadrat mana bu r bilan 4 r kub bo'ladi minus. Xo'p, 2 r ning kubi 8 r kub taqsim 3. X ni o'rniga 0 qo'ysak 0 hosil bo'ladi. Xo'p, demak uni yozmaymiz. Buni soddalashtiramiz. Bu ham teng 12 minus 8 4 4 pi r kub taqsim 3. Shunday qilib sharning hajmi 4 pi r kub taqsim 3 formula bilan hisoblanar ekan.